Leninni maqtagandik. Bobomiz degandik. Sherlarni yodlagandik. Kisavur o'g'ri bo'lib chiqdi. Xalqlarni ezadigan eksploatator bo'lib chiqdi. Stalinni maqtashgandi. Banklarni qo'paradigan, banklarni o'miradigan odam bo'lib chiqdi. Ana bir siyratlarni ko'tarilgandiki, ular hatto oyog'iga bir asr ham tura olmadi. Bir asr ham oyoqqa tura olmadi. Darrov yo'q bo'ldi. Alloh taolo shuning uchun bizga aytyaptiki, ey mu'minlar, Mumtahana surasida ibrat olmoqchi bo'lsangiz, Rasulullohdan ibrat oling. Rasulullohning eng go'zal ibratlari, u kishining ubudiyatlari. Bugungi kunda buni ko'proq aytishimiz kerak. O'zimizga ko'proq buni singdirishimiz kerak. Alhamdulillah, davlatimiz ravnaq topib ketyapti. Iqtisodiy imkoniyatlar, ma'naviy imkoniyatlar, umuman imkoniyatlar kengayapti. Kalla innal insana la yatgha arra hustagna. Bani odam boy bo'laversa, tug'yonga boraveradi. Pul cho'ntakka kiraversa, shayton bizni ko'taraveradi. Toyinki qulligimizni unutmaylik. Banda ekanligimizni unutmaylik.